Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, demak, sizlar bilan birinchi kitobimiz hamda birinchi darsimizning birinchi qoidasini ko'rib chiqamiz. Ya'ni kitobimizning orqasida kelgan qoidamiz, ya'ni aqsamul kalimati, ya'ni kalimaning nimasi qismlari. Xo'p, bu o'zi qoidani ko'pchilik bilsa ham kerak, ya'ni eslatib ham o'taveramiz. Xo'p, demak bu kalimaning qismlari ekan, ya'ni nahvu kitoblarida keladiki, kalima 3 qismdan iborat deb keladilar. Xo'p, demak bugun ya'ni bizni kitobimizga tegishli bo'lgan joyini ko'rib chiqadigan bo'lsak, aqsamul kalimati, kalimaning qismlari. Xo'p, demak kalimaning qismlari o'zi odatda kalimaning qismlari ba'zi bir kitoblarda 3 ga emas 2 ga bo'linadi. Bular qanday deydigan bo'lsak, ya'ni birinchi bo'linishi, ya'ni o'zi mustaqil holatda ma'no anglatadigan kalimalar va o'zi mustaqil holatda ma'no anglatmaydigan kalimalarga bo'linadi va o'zi mustaqil holatda ma'no anglatadigan kalimalarga ism va fe'l, ya'ni fe'lni qo'shishadi. Ismun va fe'lun, ism va fe'lni qo'shishadi, chunki bular o'zi yolg'iz kelgan holda ma'no anglata oladi. Va o'zi yolg'iz kelgan holatda ma'no anglatmaydigan kalimalarga esa harfun, ya'ni harfni misol keltirishadi. Demak, ko'rinib turibdiki, biz misol uchun 2 ga bo'linadi deb turib 2 ga bo'lib bu tartibda bo'lishimiz ham to'g'ri, yoki da to'g'ridan to'g'riga kalima 3 qismdan iborat deb, ya'ni tushunishimiz ham mumkin. Xo'p, demak bitta narsani bilishimiz kerak, arab tilidagi qanchalik uzun gap bo'ladi yoki da qanchalik uzun so'z bo'ladi, ya'ni uzun gap bo'ladi, ya'ni o'sha gapni qismlari faqatgina mana shu uchalasidan boshqa emas. Ya'ni uzun bir gapning ichida, ya'ni shunaqa so'zlari ko'p bo'lsa ham, u so'zlarni siz bo'lib chiqadigan bo'lsangiz, yo u ism bo'ladi, yo u fe'l bo'ladi, yoki da u harf bo'ladi. Xo'p, demak har biriga bir alohida to'xtalib ketadigan bo'lsak, demak qoidalarni, aynan nimalar kirishlarini yozib qo'ydim-u, lekin qoidasini hozir og'zaki aytaman va siz uni yozib olishingiz kerak bo'ladi, ya'ni to'xtatib yozib olsangiz ham bo'ladi. Xo'p, demak aytdik, kalima 3 qismdan iborat, ism, fe'l va harf. Xo'p, ichida eng, ya'ni nimasi kuchlisi ism bo'ladi, ya'ni sumu so'zidan olingan bo'lib, bu ya'ni ulug'vorlik, ulug'lik degan ma'nosini bildiradi. Qanday qilib deydigan bo'lsangiz, aynan ya'ni o'zidan ham bilsangiz bo'ladi. Ya'ni bitta shu ism ma'no to'liq ma'noni siz bilishingiz uchun ismdan, ya'ni nimani fe'l bilan harfga muhtoj emas ism ma'no bildirish uchun. O'zi mustaqil bera oladi. Masalan, Muhammadun, Muhammad desa bo'ldi, Muhammad. Muhammadni sizga bildirishlik uchun fe'ldan foydalanish kerak emas yoki da harfdan foydalanish kerak emas. Muhammad desa bo'ldi. Demak, Muhammad tushuniladiki, ism bilan fe'lga, ya'ni harf bilan fe'lga muhtoj emas ism. Ya'ni to'laqonli ma'no anglata olishlik, ma'no anglata olish uchun ham. Xo'p, ismning qoidasi o'zi qanday deydigan bo'lsa, xo'p, ism deb, ya'ni arab tilida, ya'ni shu qoidasi bu, nahvuga oid qoidasi, ism deb nimaga aytiladi desa, arab tilida ism deb, xo'p, o'zi mustaqil holda ma'no anglatgan va unda zamon bo'lmagan, ya'ni kalimaga ism deyiladi. Ya'ni mana bu yerda ham yozib qo'ydik. Ism deb nimaga aytiladi desa, siz aytishingiz kerakki, ism deb o'zi mustaqil holatda ma'no anglatib, ish va harakatga yoki da bo'lmasa unda zamon topilmasa, zamon topilmaydigan kalimaga ism deyilar ekan. Mana qavs ichida yozib qo'yganmiz, ismda ma'no bo'ladi, lekin zamon bo'lmaydi. Ya'ni ism ma'no bildiradi, zamonga dalolat qilmaydi. Masalan, har bittasini yozib chiqadigan bo'lsak, qiroatun, qiroatun bu nimaga to'g'ri keladi arab tilida desa, bu masdarga to'g'ri keladi. Ya'ni masdar bo'lib bu o'qish degani. Xo'p, to'g'ri tushuntirib ketsak. Muhammadun buni alam deyiladi. Alam, alam, ya'ni bu ism. Xo'p, tolibun esa bu nimaga kiradi? Tolibun bu ham o'z ismga kiradi. Odatda bu nima? Bu misol uchun tajirun bo'lsa, agar kasblar deb ketsak bo'ladi, bu o'zbek tilida bu. Ya'ni kasblar deb ketsak bo'ladi. Qittun esa bu nima? Bu aynan biz turini yozyapmiz hozir. Qittun nimaga kiradi? Ism to'g'ri, lekin bu nimaga? Hayvonlar, bu hayvon bu. Qittun hayvon, mushuk degan.
Xo'p, masalan Toshqondu nima desa bu joy nomlari bular. Ha? Joy nomlari. Hozir yana batafsil tushuntirib beraman buni. Joy nomlari. Misol uchun Sog'irun nima degani bu sifat degani bu. Sog'irun sifatga to'g'ri keladi, kichik sifat. Babun esa narsa va predmetlar desak ham bo'ladi. Narsa va predmetlar. Va boshqalar. Xo'p, demak endi qarang, diqqat qilaylik. Ya'ni ko'pchilik masalan ism deganda bizda shu narsa bor, inson ismlarinigina biz ism deymiz va boshqa narsalarni boshqa nomlari bilan nomlaymiz. Arab tilida-chi desa, yo'q, arab tilida unaqa emas. Ya'ni ism bu faqatgina insonda ismi emas yoki qandaydir bir hayvonga atalib qo'yilgan nom emas. Quyidagilar ism bo'lar ekan. Qiroatun masdar. Xo'p, demak masdar deyapmiz. Mana shu qiroatun masdardan fe'llar nima qilinadi? Ya'ni ajratib ishtiqoq qilib olinadi deyiladi. Muhammadun, ya'ni bu bizda bor narsa. Insonning ismi bu Muhammad, demak bu ism bo'ladi. Undan keyingisi esa tolibun, talaba. Bu ismga nima aloqasi bor desa, talaba deganingizda ma'no anglayapsiz, lekin zamonmi, bormi? Yo'q. Demak yo'q. Demak tolibun, talaba, demak kasblar ham ismlarga kirar ekan. Qittun, kalbun yoki jamalun, himarun, hisonun, bularning barchasi nimaga kiradi? Ismga kirar ekan. Undan keyingisi esa joy nomlari, Toshqondu, joy nomlari. Misol uchun Misru deyishingiz mumkin yoki bo'lsa Sin, Yaban, Hind deyishingiz mumkin. Minal al-Hindu, Hindi, minal Hindi, fil Hindi qilib xushlar, ya'ni joy nomlari. Va undan keyingisi sifatlar, Sog'irun, kabirun, shahirun, qabihun, lazizun. Bularning barchasi ham sifatlar ham, ya'ni ismga kirar ekan. Va undan keyin narsa va predmetlarga siz aytishingiz mumkin babun, yoki miftahun, yoki bo'lmasa narsa va predmetlarni aytsangiz bu ismga kirib ketar ekan. Xo'p, endi bizda ikkinchisi esa, ya'ni fi'lun deyiladi. Bu fe'l degani, fe'lda ma'no bor va zamon bor. Ya'ni bu ma'no, ya'ni ma'nosi ham bo'lib, zamonga ham dalolat qiladi. Xo'p, zahaba ketdi degani o'tgan zamonda. Arab tilida 3 ta zamon bor. O'tgan zamon va hozirgi kelasi zamon va ya'ni buyruq, ya'ni buyruq mayli yoki buyruq deyiladi, amr deyiladi. Uni fi'lun amr, amr fe'li bor. Xo'p, demak bular mana shunaqa o'tgan zamonda zahaba, doroba, urdi, ketdi, yazhabu, yadribu, ya'ni ketayapti yoki ketayapti yoki ketadi yoki urayapti, uradi. Xo'p, demak izhab, ijlis, demak izhab ket yoki ijlis o'tir. Mana shu, ya'ni bunda nima narsa bor? Xo'p, ma'no bor hamda zamon ham bo'ladi bunda. Ma'no bor hamda zamon ham dalolat qiladi. O'zi fe'l deb nimaga aytiladi degan bo'lsa, qoidasi, ya'ni yozib olishingiz mumkin. Fe'l deb, arab tilida fe'l deb o'zi mustaqil holda ma'no anglatib, ya'ni 3 ta zamonning biriga dalolat qilgan kalimaga bu fe'l deyiladi. Ya'ni misol uchun zahaba, doroba demak ma'no bor hamda u o'tgan zamonga dalolat qilyapti, ham ish harakat bundan topilyapti. Va ichida eng misol uchun ma'no ham bildirmaydigan hamda zamonga dalolat qilmaydigan kalima bu harf bo'ladi. Xo'p, harfun, ya'ni bular qaysilar harflar desa, xo'p, arab alifbosidagi 28 ta harf yoki 29 ta harfni tushunmaysizlar. Xo'p, demak bu harf deb turib, ya'ni nahvga oid bo'lgan harf. Xo'p, arab alifbosidagi harfni al-huruful hijaiya deyilsa, bu ya'ni bu jar harflari, ya'ni bu jar harflari deb aytiladi, ya'ni harf. Demak, ular min, fi, ila yoki ala yoki bi ham bo'lishi mumkin. Ya'ni harf deb o'zi nimaga aytiladi desa, o'zi mustaqil kelgan holatda ma'no bildirmasdan hamda zamonga dalolat qilmasdan, balki to'laqonli ma'no bildirish uchun ya'ni fe'l bilan ismga muhtoj bo'lgan kalimaga harf deyilar ekan. Demak, harflar quyidagilar, buni ya'ni davomlari ham bor. Aynan bizning kitobimizda kelayotgan harflar mana shulardan iborat bo'lar ekan. Demak, umumiy ma'nosi shu. Xo'p, demak, amaliyot sifatida biz misol uchun aytishimiz mumkinki, demak, Muhammad masjidga ketdi deydigan bo'lsak,
Xo'p, Muhammadun zahaba ilal masjidi. Ha? Muhammadun zahaba ilal masjidi. Mana shu kalimani agar qismlarga bo'lib tashlaydigan bo'lsak, xo'p, demak, hozir biz bu yerda yozib qo'yibmiz, ya'ni yozib tushuntiramiz deydigan bo'lsak, xo'p, masalan, ya'ni bu yerda yozib tushuntirishimiz ham mumkin. Xo'p, kichkinaroq bo'lsa ham. Xo'p, Muhammadun zahaba ilal masjidi. Ilal masjidi. Agar shuni siz nima qilmoqchi bo'lsangiz, qismlarga bo'lib tashlamoqchi bo'lsangiz, Muhammad nima bo'ladi bu yerda? Ismun bo'ladi. Ha? Muhammad ismun. Zahabachi fi'lun bo'ladi, ha? Fi'lun. Ha? Fi'lun. Ilachi bu harfun bo'ladi. Bu harfun bo'ladi. Ha? Bu masjid ham bu ham ya'ni ismun bo'lib ketaveradi, ya'ni jar majrur bo'ladi bu. Mana. Ko'ryapsizmi? Mana shundan o'zgasi bo'lmaydi, ya'ni bundan-da uzun bo'ladigan bo'lsa so'zingiz, ha? Ya'ni Muhammadun zahaba ilal masjid, Muhammad masjidga ketdi yoki men har kuni masjidga boraman kulla yawmin deb qo'shib tuzadigan bo'lsangiz ham, ya'ni bular nima bo'ladi? Ism, fe'l yoki da harf bo'ladi. Ya'ni bundan boshqa bo'lmaydi. O'shaning uchun hammasini ham, ya'ni o'zini ichiga kirilib, ismning ichiga bo'linadi, fe'lning ichiga bo'linadi, harflar, ya'ni bularning turlari batafsil o'tiladi, lekin ommatan sizga tushuncha bo'lishligi uchun, ya'ni arab tilida kalimalar 3 qismga bo'ladi. Ism, fe'l va harf. Ismda ya'ni nima bor? Xo'p, buni tushuntiradigan bo'lsak, ismda nima bor? Ismda ma'no bor, zamon yo'q. Fe'lchi ma'no ham bor, zamon ham bor. Harfchi ma'no ham yo'q, zamon ham yo'q bo'lgan kalimalarga, ya'ni ism va fe'l, harf deyilar ekan. Xo'p, birinchi kitobimizning birinchi darsda kelgan qoidamiz shu bo'ladi. Xudo xohlasa, demak, bularda hali darsda o'tish, ya'ni darslar o'tish davomida yana mustahkamlanib, ya'ni ichlariga ham kirib ketamiz, xudo xohlasa. Demak, birinchi darsimizni endi to'laqonli yakunladik desak ham bo'ladi. Qoidalari o'tildi. Sizlardan endi talab qilinayotgan narsa o'qish, o'rganish, mashqlarni bajarish, lug'atlarni gap tarzida yodlash, shular qoldi. Xudo xohlasa, savollar bo'ladigan bo'lsa murojaat qilishingiz mumkin. Xayr va sog' salomat bo'linglar. Demak, birinchi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi.